7 yigit qama yugurishmoqda va yugurishadi ham. Olg'a! Rom BTS! Dublyajni Abdulla Jonov amalga oshirdi. Kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Ushbu raund mukofoti ovqatlanish uchun biletlar hisoblanadi. İkinci raund bayroqlarni topish deb ataladi. Ushbu raundda hamma o'z o'zi uchun harakat qiladi. Orqadagi tog'larni ko'ryapsizmi? Yo'q, hech ham ko'rmayapman. Bayroqlar o'sha tog'larda joylashgan. Aqldan ozish mumkin. Bu bayroqlar nechta? 7 ta va yana 3 dona bayroq qo'shilgan. Jami 10 ta bayroq bor. Qo'shimcha 3 ta bayroq snak deb ataladi. Ba'zi bayroqlarning ichi bo'sh. İçi boş, neşe topalsangiz, oşanca topayın. Demek ularına biz uzumuz topşimiz gerek. Bir uzumuz şunaq ama? Ah, dayım, biz yutgan jamoaga kvadrat fikirlarını vermoqchi edik. Ama orangizdan bazılar bunu xirromlik deb hisobladı. Doğru, tushunaman. Kelinglar hal qilib olamiz, kimlar kvadrat fikirlarda yo'lga chiqadi? Ehtiyot bo'ling, tag'an odamlarni urib yubormang. Urib yubormang? Nima? Sug'urta yo'qmi? Men sizlar yugurasizlar deb o'ylabman. Ehtiyot bo'linglar. Nimagadir urilib ketmanglar. Birinchisi xavfsizlik, ikkinchisi xavfsizlik, uchinchisi zo'rlik. Kelinglar tosh qaychi qog'oz o'yinini o'ynaymiz. Mayli, men birinchi. Yutqazishni umuman xohlamayman. Ya, ha, yutdim. Qoyil, men yutdim. Tayyorman. Ya, xlanat. Men Jim bilan o'ynayman. Bu qanday bo'ldi? O'yin natijalariga ko'ra ular 2 guruhga bo'linishdi. Kvadrat sikldagi va piyoda guruhlar. Boshlasak bo'ladimi? Kelinglar bayroqlarni topamiz. Bugun shafqatsiz kun bo'ldi. Men kvadrat sikl xoda ko'rmoqchi edim. Biz qidirishga u yerga boramiz. Sen esa u yoqqa borgin. Akam kelganda biz ana bu yerda bo'lamiz. Tushundingmi? Ehtiyot bo'linglar, tag'an jarohat olmanglar. Biz ehtiyotkormiz. Hammasi yaxshimi? Biz rostdan tez yuguramiz. Piyoda guruhi, olg'a! Aaaa! Qo'rqinchlik! Hay, onu men birinchi ko'rdim. Hay, çok bu adolatsizlik. Ular bayroq topishdimi? Aa, çok bu juda ham qabihlik. Men faqatgina o'zimning oyoqlarimga ishonaman. Bayroq qani? Chimin hamda Vi bayroqning yonginasidan o'tib ketdi. Bayroqlar qayerda? Oh, men topdim. Shu bayroqmi? Agar shu bayroq bo'lsa, men topdim. Qo'lidagi bayroqmi? Shu emasmi? Topdingmi? Ajoyib. Chimin 3 ta bayroq topib oldi. Bu yerda bayroqlar yo'q. Men topolmayapman. Ular qanaqa ko'rinishda bo'ladi o'zi? Nimadir topdim. Menimcha bu bo'sh. Bo'sh bayroq. Bayroqlar bormi o'zi? Siz bo'ldi ham! Nande! Yurma yaptı!
Bayroq qayerda? Oysh. Devaste. Kvadrat sikl men yordam bermayapti. Bundan ko'ra yuguraman. Bular bo'sh. Topdingmi? Barakalla. Men Chimin va Rep Monster bilan bitta jamoadaman. Biz kelishib olganmiz. Biz bayroqlarni bo'lishimiz kerak. Men bunga ishonaman. Albatta, ular bayroqlarni bo'lishadi. Biz kelishganmiz axir. Kvadratikl uchsam men bilan o'ynaysizmi? V kelishuvga ishonib bekorchilik qilyapti. Ko'rmabman. Alo, juda yaxshi ishlading, Jin. O'zimga qoyil. Qolibdi. Kita. Stop. Rostan hech qayerda yo'q. Vi, sen nechta bayroq topding? Menda yo'q. Bitta ham yo'qmi? Umuman. Aldayapsan. Rostan. Men hech nima topmadim. Menga bitta ber. Keyin menikini olib qo'ydi. Oh, ana u. Ay yok yok Jin, Jin tekme yok. Hay Jin, nima qilyapsan? Yok. Ey, bu yaxshi ish emas. U shunaqangi qabiqki, axir unda bayroq bo'ladi-yu. Bunga qanday qo'li bor ekan? Bu yerda bitta bo'lishi mumkin. Uju yerda. Ey ahmoqlar. Ya dine pabu. Men topdim. Yigitlar rostdan ahmoqsiz. Men topdim axir. Men yugurdim. Bu shu gami? Yugursam tezroq bo'ladi. Chimin, sende neşte? Ah, yok, benim babam yok. Ah, aldama. Beni bayroqlarımda hiç kim görme yaptı mı? O diyor ya. Ular kayırda, turta bayroq var. Turta? Ha, çınarlı. Umid var. Yok ku, konuşurdum. O, ya. Ben bir de bayrağımdan çok koydum. Yes, ya. Yes, yeah. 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 Yok. Menimcha u bo'sh edi. Bo'sh. Ular o'zini ishda topishdi. Yugurish yaxshiroq. Ular 3 ta bayroq olib ketishyapti. Ko'rsat.
Boş. Hammasi joyda. Men kolbasani olaman. Hammasi yaxshi. Kolbasa kattagina. Buni yo'qotishni xohlamayman. Hoy, Jungkook, ha? Sen nechta topding? Bitta. Menga topib ber, iltimos. Shu g'amining bitta bayrog'imni o'g'irladi. Sizlarda hali ham bitta bayroq bor. Hoy, Jehob hech nima topmadi. VIP tomoshabinlar, assalom. VIP tomoshabinlar, assalom. Men BTS'dan V-man. V, bayroq topdingmi? O'zingcha topdingmi? Ha? Nimadir bo'lsa ham topdingmi? Yo'q, lekin Rap Monster 3 ta topdi. U nega bunchalik o'ziga ishongan? Ha, do'stona kelishuv, bu juda ham oddiy. Hech nima yo'q. Men boshqalardan bo'lishlarini so'rashim kerak. Joylarni ayta olasizlarmi? Iltimos. Men bilmayman. Rostdanmi? Ha, Chimi hech nima topmadi. Hoy, qo'rqitding. Joylarni ayta olasizlarmi? Iltimos. Men bilmayman. Rostdanmi? Ha, Chimi hech nima topmadi. Hoy, qo'rqitding. Nima qilyapsan? Ikkita topdingmi? Ha, ikkita. Menga bittasini bera olasanmi? Tekshirib ko'rganimdan keyin bittasini beraman. Agar u bo'sh bo'lsa. Agar u bo'sh bo'lsa, unda bo'shlik yozish kerak emasmi? Soxtasida soxtaligi ko'ringanmi? Bilmayman, chiq. Kel, birlashamiz. Birga ovqatlanamiz. Rejissyor ko'rishguncha. Oh, hamon menda bayroq yo'q. Hammasi tugadimi? Tugadimi? Tugadi. Tugadimi? Oxirimi? Ular hammasini topishdimi? Bayroqlarni topdingizmi? Ha. Men hech nima topmadim. Yeyishga kolbasa yo'qmi? Men 10 ta bayroq bor deb eshitgandim. Kelinglar qo'shamiz. Bu yerda faqat 6 tami. Shu g'ana bayrog'iga qaranglar, u yirtilgan. Uni topganimda o'zi yirtilgandi. Yo'q, menimcha bunaqa hisoblanmaydi. Xo'sh, menda 2 ta bayroq bor. Bu ovqatga belgilar, ammo bittasida X belgisi bor. Menimcha u mana bu yerda yirtib olgan. Yigitlar, menda 3 ta bayroq bor. Senda ovqatga biletlar bor. Ha, qo'ygil. Kel, menga ber. Menga ber. Nega? Nega? Meniki axir. Men bilan bo'lsang-chi, menga kerak. Meni ham hisobga olinglar. Sen ana bu tarafga bor. U meni axlat degan. Axlat bu juda ham shafqatsiz so'z. Bu haddan tashqari. Qachon unday deganman? Sen uni otib yubording, endi u meniki. Uchalamiz kelishuv tuzgandik axir. Menda atumniyat. Mayli, unday bo'lsa, hoy Jungkook, bu yerga kel. Mana buni sina ol. Nimaga? Jungkook yoqimtoy. Ajoyib, sen unga o'zingni boshqarishga yo'l qo'yding. Vi, bayroq xohlaysanmi? Albatta. Men sendan juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Boshlanishiga snaklarni beramiz. Voy, Jungkook tushirgan bayroq bilan men ovqatlanishim mumkin. Menga bir bo'lak berasan. Bizda hammamizda bor. Agar ovqatlanishga biletlaringiz bo'lsa, qo'lingizni ko'taring. Biz. Senda hech nima yo'qmi? Bechoragina. Jungkook, bu yerga kel. Chimi, eng yaxshisi. Shu g'ava men ovqatdan olamizmi? Keting, qo'y go'shtdan kabob yeymiz. O'zi mashina chiqsa. Ram BTS keyingi haftada ko'rishguncha biz ovqatlanamiz. Xayr.